Hurmatli obunachilarimiz, Kia Avto Center avtobusida yana bir mashinamiz, Tracker Premier mashinamiz bor, sotib kelib turgan mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqargan, lekin mashinamiz 2024 mart oyida salondan olingan ekan, kuzovlari 23 bo'lgani uchun texpasportdan 23 yozib berganlar. Mashinamizga обрисовка lar qo'yilgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Краска 100% toza, mashinamiz egalardan kelib turibdi. Родной balonda turibdi mashinamiz. Zo'r holatda turibdi. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Kam yurgan Tracker Premier so'rab yurgan do'stlarimiz uchun mashinamiz ichki holatini ko'rsatamiz. Salonidan qirilgan, chirgan joylari zo'r saqlanib turibdi. Yurgan пробег ini ham qaranglar mashinamizni. 3800 kilometr tutdi mashinamiz. 3800 kilometr haqiqiy halol yurgan пробег i 3800 kilometr. Kam yurgan Tracker Premium kerak degan do'stlarimiz uchun bu mashinamizdan narxini 212 million deb qo'yib beramiz. Kelsangiz yana ustidan naqd pul, avtokredit bartiga kelishtirib beramiz. 212 million. Kim shunday masalaga kelsa, Xiyo Avto Centerdan kelaverasizlar, sizlar uchun 24 soat xizmatdamiz.